assalomu alaykum aziz dindoshlar kirib kelgan ramazon oyingiz muborak bo'lsin ho'p bizda ko'p savollar bo'lyapti biz rossiyadamiz qanday qilib ramazon oyi taqlimini topsak bo'ladi degan savollar bo'lyapti eslatib o'taman internet orqali rossiya uchun topilgan taqqimga ishonishni uncha tavsiya qilmayman chunki nimaga desangiz rossiya davlati ancha katta hudud hisoblanadi masalan internet orqali aynan sankt peterburg shahrini misol uchun taqqimni chiqarib organ bo'lsa shuni ko'pchilik rossiyani istalgan joyda bo'lsa ham shundan foydalanib ketaveradi masalan bizda ham o'n ikkita viloyat bor misol uchun hamma viloyatda bir biridan farq qiladi rossiya esa o'zbekistondan anchagina hudud jihatdan katta bo'lgani uchun bu joydan bu joyi anchagina farq qilib yuborishi mumkin shuning uchun internetdan topilgan taqlimlarga ishonish tavsiya qilinmaydi ho'p endi internetdan topgan taqlimlarga ishonmas ekanmiz qanday qilib taqlim topsak bo'ladi degan savol bor ho'p var. birinchi variant birinchi variant shu yaqin atrofda turgan bo'lsangiz o'sha yaqin atrofdagi masjidlarga boring o'zingizga qaysi masjid yaqin bir qarang xaridadan masjid deb yozsangiz chiqadi to'g'rimi o'sha masjidga boringda o'sha masjidga borsangiz imomdan so'rasangiz yoki bo'lmasa o'sha masjidga o'zi yopishtirib qo'yadi ramazon oyi taqvimlarini rossiyani ko'p joylarida masjidni o'zida aynan o'sha hudud uchun ramazon oyi taqvimi bo'ladi birinchi variant o'shandan foydalansangiz bo'ladi eng yaxshi va to'g'ri varianti mana shu ho'p ikkinchi variant esa agar umuman siz masalan masjidga borish imkoniyatingiz e bo'lmay qoldi misol uchun va topa olmay qoldingiz nima qilsa bo'ladi umuman taqvim yo'q to'g'rimi umuman ro'za tutmagandan ko'ra kechqurun yotishdan oldin og'iz yopib yotsangiz bo'ladi masalan o'n ikkida uxlayapsiz masalan vaqiroq uxlab masalan o'n ikkida uh, so, uxlayapsiz og'iz yopib masalan o'n ikkida uxlasangiz bo'ladi o'sha kechqurun yopasiz og'izni endi og'iz ochayotganda esa endi toposa bo'ladi right og'iz ichayotgan paytda siz mkoniyatngiz ko'proq bo'ladi kuni bo'yi kimdandir so'rab olsangiz bo'ladi o'sha yaqin atrofdagi yoki bir masjitga borib kelsangiz ham bo'ladi mana bu imkoniyat shom og'iz ochayotganda shom namozi bo'lgandan keyin ham kimdandir so'rab umuman so'rashga imkoni bo'lmasa o'zimizga qarab shom namozini vaqtini chiqarib misol uchun og'iz ochsa bo'ladi lekin baribir so'rash tavsiya etiladi o'zingizga yaqin bo'lgan masjidga borish kerak o'shu o'zingizga yaqin bo'lgan masjidga borsangiz siz aniq xudo xohlasa taqvimni topa olasiz lekin internetdagi taqvimlarga ishonish tavsiya qilmaymiz chunki o'tgan yillar ham ko'p bo'lgan bizga aytishgan man restoranga kirdim og'iz ochib bo'ldim deyapti internetdagi taqlim bo'yicha lekin odamlar hali ham og'iz ochmasdan kutib o'tiribdi deyapti keyin mendan keyin yarim soatdan keyin og'iz ochishdi işte deyapti bundan xulosa nima bo'lapti internetdagi taqlimlarga ishonch tavsiya etilmaydi borib masjiddan olish kerak agar video foydali bo'lgan bo'lsa salomat bo'ling